3-chi nomzod e'lon qilindi, lekin ijtimoiy tarmoqlarda qanaqa kutib olinayotganini kuzatyapsizmi bularni? Bu nimadan darak beradi? Ijtimoiy tarmoqlar xalq degani emas. Biz lekin xalqning faol qatlami? Yo'q, men unaqa deb o'ylamayman, chunki biz ko'chalarda yurganda, bozorlarda yurganda, men shaxsan o'zim mana bir necha oylardan beri ushbu masalaga alohida e'tibor qaratayapman. Ijtimoiy tarmoqlardagi munosabat bilan haqiqatan ko'cha kuyidagi, bozorlardagi, mahallalardagi aholini fikri butunlay bir-biriga teskari tushyapti. Men shu narsaga ishonchim komilki, ijtimoiy tarmoqlarda bugun fikrlarni manipulyatsiya qilish mumkin. Oqni qora qilib ko'rsatish yoki qorani oq qilib ko'rsatish mumkin. Shu sababli men ijtimoiy tarmoqlardagi fikrlarga emas, bevosita xalqimizni oddiy-oddiy qatlamlarini fikrlariga ko'proq quloq solishni maqsadga muvofiq deb hisoblagan bo'lardim. Alisher aka, mana hammada prognoz bo'ladi. Masalan, siz saylovlarda mana agar nomzodingiz yanada ma'qullanib, shu saylovlarda ishtirok etsangiz, qancha ovoz olishini taxmin qilmoqdasiz? Bizning taxminimiz bir narsada: O'zbekiston yangilandi va O'zbekistonda yangi saylovlar bo'ladi. Biz tarixda juda ko'p ko'rganmiz, lekin hozir yangi O'zbekistonda butunlay erkin va haqiqiy saylovlar bo'lishiga to'liq ishonamiz va ushbu saylovlarda yagona maqsadimiz O'zbekistonni taraqqiyoti uchun o'z dasturimizni taklif qilish va yagona saylovchi bo'lgan o'zbek xalqini xulosasi va qaroriga bo'ysunish. Taxminimiz, albatta, niyatimiz yutish, taxminlarimiz xalqimizni o'zbek saylovchisini adolatli baho berish. Yil avval o'sha parlament deputatligiga nomzodingiz qo'yilganda saylovda yarim nima ololmagansiz-da ovoz yig'ishi. Bu safar ishonchingiz qay darajada o'zingizda ovoz yig'ishi borasiz? Parlament saylovlaridagi yuzaga kelgan holat bo'yicha men o'zimni fikrimni aytganman. Parlament saylovlarida biz haqiqatan ham partiya raisi sifatida barcha viloyatlarda harakatimizni amalga oshirganmiz va o'z okrugimda ishlamaganman. O'z okrugimda ishlamaganligimga saylovchi haqli e'tiroz bildirgan va u yerda saylov jarayonlari bo'yicha yangi tartib joriy qilingan edi. O'sha 50%dan yuqori ovoz olish g'olib bo'lish uchun va biz o'shanda juda qisqagina bir yetishmovchilik bo'lgan o'sha ovozlarda. Va biz buni ikkinchi davrada joyiga qo'ydik va saylovchilarni to'liq ishonchiga erishganmiz. Siz Milliy tiklanish partiyasi rahbari sifatida doim millat, til, adabiyot kabi masalalarni ko'tarib kelasiz. Eshitishimiz bo'yicha farzandlaringiz rus maktablariga qatnaydi. Bunga qanaqa fikr bildirasiz? Meni farzandlarim barchasi O'zbekistonni maktablarida o'qiydi va O'zbekistonda rus maktabi degan maktab yo'q, rus tili o'qitiladigan maktablar bor va bu O'zbekistonda bugungi kunda barcha maktablarda rus tili fanlari o'qitiladi. Meni bolalarim o'qiydigan maktablarda ham rus tili fanlari o'qitiladi. Alisher aka, hozir saylovda uchishdan qo'rqdingiz aytdingiz. Agar prezident bo'lsangiz, bu dasturimizda belgilangan. Men hozir sizga bu masala bo'yicha alohida bir brifing bersam, bu cho'zilib ketishi mumkin. Dasturlarimizda bu aks etadi. Lekin partiya o'zining shiorlariga sodiq qolgan holatda ta'lim va tarbiya sohasini birinchi o'rinda va ustuvor vazifa sifatida isloh qilish oldiga